bolajon qovoq edi, xosladan qovoq bilan go'shtdan zo'r bolajon retseptidan supchik tayyorlaymiz. Mazza qilib ichib olishadi. Ishimizni 20-30 gram sariyog' olamiz. Keyin mayda kubikka o'ralgan go'shtimizni qovurib olamiz. Go'shtga sirasi mazza kirishi uchun ziravorimizni sovaramiz. Menda rolton preparatsiya. Bolajonli menyusdan bo'lgan ishi men kichkinagina idishchada qilyapman. Atak suli butun katta oilaga ham qilishingiz mumkin. Piyozimizni ham go'shtdan keyin solib qizartirib qovurib olamiz. Sariyoda qovurayotganimiz uchun shunaqangi zo'r aromat chiqyapti. Keyin bitta qoida, bolajoningizga qilsangiz ham obязательно yaxshilab qovuring. Qo'l uchida qilmang. Qizillarang qoldi. Endi bizga qovoq kerak bo'ladi. Ahamiyat beringlar, tezroq pishishi uchun hamma narsani mayda kubikda o'radim. Supchikimizga 500 ml su qo'shamiz. Qaynagan bo'lishi kerak. Kashnik sovuramiz qizlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli supchik bo'ldi. Qovoq bo'lmasa, o'rniga sholg'om ham qo'shishingiz mumkin yoki brokkoli, gulkaramlar bilan zo'r chiqadi. Supchikimiz 30 minut ichida tayyor bo'ladi. Supchikimiz tayyor. Mana qaranglar, qanaqa chiroyli chiqqanini. Farzandingizga shu holatida ham bemalol berishingiz mumkin. Nomal sizlarga ikkinchi usulini ham ko'rsatib ketaman. Bu ikkinchi usuli bizga 2-3 osh qoshiq slivki kerak bo'ladi, yoki da qaymoq ham bo'ladi, smetana ham bo'ladi. Aralashtirib, ozgina blender qilib olamiz. Yoki da shu holatida ham farzandingizga berishingiz mumkin. Buning usulida 1,5 yoshdan uyog'iga bersiz, bunaq usulda 1 yoshdan daji 9 oylikdan ham berishingiz mumkin. Non to'g'ri bordim, uydagi bor nonimizni. Endi buni blender qilamiz. Supchikimiz hozir sal suyuqroq. Azgina sovigandan keyin quyilib qoladi. Nafaqat farzandingiz, o'zingiz ham mazza qilib ichib oladigan supchik bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Mazasi? Gap bo'lishi mumkin emas. Retsept yo'qotib qo'ymaslik uchun Bolajon kanaliga ulanib oling.